iqtisodiyotimizning muhim tarmoqlaridan biri bo'lgan tadbirkorlik va aynan mana shu sohada bugun yoshlar ishtirokini ko'paytirishga juda katta e'tibor qaratilyapti. Yoshlar ishlari agentligi Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan mana 3-chi marotaba o'tkazib kelinayotgan biznes marafon aynan shu maqsadlarga xizmat qilmoqda. Marafonning navbatdagi lokatsiyasi Toshkent viloyati Olmaliq shahri va bu yerda ham bugun ko'p ming sonli yoshlar mana shu marafonda ishtirok etish va o'zlari uchun tadbirkorlik ilmini egallash uchun yetib kelishgan. Yurtimizda kichik biznes va xususiy tadbirkorlikda yoshlar ishtirokini ko'paytirishga qaratilgan mazkur loyiha viloyat yoshlari uchun ham katta imkoniyatlar taqdim etdi. Tadbirkorlik ilmi amaliyot va nazariyani uyg'unlashgan holda o'rgatildi. Tajribalar o'rtoqlashildi, taklif va tavsiyalar berildi. Yana savolim, moliyaviy savodxonlikni oshirish uchun qanday kitoblarni tavsiya qilasiz? Keyin sizning ish faoliyatingizdagi asosiy shiorlaringiz nima? Viloyatimizning yoshlari 60% tashkil qiluvchilardan 15 mingdan ziyod yoshlarimiz tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelinmoqda. Bugun muhtaram prezidentimiz tomonidan tadbirkorlarga yaratilayotgan imkoniyatlardan shu viloyatimizda ham yoshlar ham tadbirkorlar keng umumiy foydalanib kelmoqda. Bugungi kunda 7400dan ortiq yoshlarimizga 15 mingdan ziyod kredit ajratildi va 100dan oshiq ish o'rinlari yaratildi. Bugungi kunda asosan yoshlarimiz ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish sohasida va qishloq xo'jaligida shu qoramolchilik va issiqxonalarni rivojlantirish orqali ko'proq kreditlar o'zi olib ish faoliyatini boshlamoqdalar. Albatta, targ'ibotlarni bugungi bu bo'layotgan tadbirimiz biznes marafonda natijasi deb aytish mumkin. Yurtimizda yoshlarga berilayotgan imkoniyat bugun ko'p ming sonli ishsiz o'g'il qizni ish beruvchiga aylantirdi. Qamarbek Jo'rayev 30 yoshda. Imtiyozlar uni ham chetlab o'tmadi. Bugun u nafaqat viloyatda, balki respublikada yetakchi tadbirkorlardan. Muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan respublika miqyosida hunarmandchilik klasterlarini tashkil qilish bo'yicha juda ham katta tashabbus bilan chiqdilar. Muhtaram prezidentimizning qo'llab-quvvatlashlari bilan biz yoshlar kelajagimiz jamg'armasi, yoshlar ishlari agentligi, hunarmand uyushmasi bir necha tashkilotlar bilan birgalikda Qoraqalpog'iston respublikasida Qoraqalpoq hunarmand klasteri, Ohangaron shahrida Ohangaron innovatsion hudud hunarmandlari va bir necha klasterlarimizni tashkil qilishga erishdik. Shu jumladan o'tgan yil 2021-yilda respublika bo'yicha 14 ta hududda joylashgan 16 ta klasterlarimizga jami bo'lib 10 milliardga yaqin mablag'lar yo'naltirib berildi. Bu orqali qariyb 3000 4000ga yaqin fuqarolarimiz, ya'ni oilalar o'sha hunarmandchilik sohasida o'zlarini tadbirkorchiliklarini rivojlantirish imkoniyatlariga ega bo'ldilar. Bir narsani alohida aytib o'tishim kerak. Hozirgi kunda muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan yosh tadbirkorlarga, yosh hunarmandlarga berilayotgan imkoniyatlar juda ham katta. Shu jumladan bittasi men yosh tadbirkor bo'lishimga qaramasdan, mana 30 yoshimda qariyb 1000dan ortiq insonlar bilan birga ishlab kelyapmiz. Ya'ni bizning korxonamizni qoshida kasanachi oilalarimiz juda ham ko'p. Qariyb Qoraqalpog'iston Respublikasining o'zida hozirgi kunda berilgan imkoniyatlardan foydalanib 1400ga yaqin oilalarni jalb qila oldik. Shun bilan birgalikda Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi va o'sha Yoshlar ishlari agentligi homiyligida hozirgi kunda Toshkent viloyatini 22dan ortiq tumanlarida o'zimizni hunarmandchilikning 16 xil turi bo'yicha sohalarimizni, o'quv markazlarimizni, ya'ni mahallalarda joylashgan hunarmandchilik markazlarimizni ochishga harakat qilib bevosita ochib ham kelyapmiz. Olmaliq shahrida bo'layotgan biznes marafondan keyin o'zimga juda ham katta kuch, chunki bu bayram nafaqat yoshlar uchun, tadbirkorlar uchun ham bayram. Chunki bunaqa tajribali insonlar bilan tajriba almashish, ular bilan gaplashish, ular bilan bitta xonada, bitta joyda, bitta zalda o'tirish o'zi bu sharaf. Chunki ular tajriba orttirishgan, yillar tajribasi bor ularda. Ular xato kamchiliklarini to'g'rilab ustoz maqomiga yetishgan. Biznes marafon har bir yoshi, har bir tadbirkorni eng katta maktabi deb aytsam mubolag'a bo'lmaydi. Ha, bugun viloyatda Qamarbekka o'xshab imtiyozlardan samarali foydalanib o'z biznesiga ega bo'lgan yoshlar ko'pchilik. Ana shulardan yana biri Bekzod. U IT yo'nalishida faoliyat olib boradi. Hozirda imtiyozli kredit olganman 300 million so'm. Hozirgi kunda IT yo'nalishi bo'yicha o'quv markazi ochganmiz. Yoshlar ishlari agentligi hamkorligida kelajak kasblari loyihasi bo'yicha ish olib bormoqdamiz. Bugungi kunga qadar 30 nafar o'quvchini IT sohasiga o'rgatyapmiz. 3 ta ish o'rnini yaratdim. Bu kelajakda faoliyatimni kengaytirmoqchiman. IT sohasidan ham spikerlarimiz bor. Bugungi biznes marafonda o'zim uchun juda ham ko'p ma'lumotga ega bo'ldim. Muloqot maydonida tadbirkorlar va yoshlar
Aynan Toshkent viloyatida ushbu biznes marafonda ishtirok etish istagini bildirib, 1000 nafardan ortiq yosh ro'yxatdan o'tgan va ayni jarayonlarda ishtirok etyapti. Ko'rib turganingizdek, soha liderlari, tadbirkorlar ularga soha ilmi bo'yicha bor bilim va ko'nikmalarini berishyapti. Tadbirkorlikda dastlabki qadam va katta natijalar olish hammasi mana shu yerda ochiqlanyapti va yo'nalish berilyapti. Olishni maslahat beramiz, ammo yo'qki yo'q. Siz ishlab chiqarish qilmoqchi bo'lsangiz, birinchidan nima ishlab chiqarasiz? Ishlab chiqarish har doim har sohadan ketadi-da? Men Toshkent davlat texnik universiteti Olmaliq filiali 2-chi kurs talabasiman. O'zim biznesga qiziqaman. Tadbirkor o'rtoqlarim, kursdoshlarim bor. Biz ular bilan doim shu darsdan keyingi vaqtlarda fikr almashamiz. Turli non mahsulotlarini ishlab chiqarish rejalashtirib turibmiz. Biznes reja ishlab chiqqanman, lekin mukammal emas. Marafon men uchun juda katta yordam bo'ldi. Motivatsiyani olgan holda ishlarni olib borishga harakat qilamiz. Respublikamizning eng olis manzillarini qamrab olgan va yoshlar qiziqishiga sabab bo'layotgan marafonning 3-chi mavsumidan kutilayotgan natijalar ham katta. Muloqotlarga kirishgan har bir spiker ana shu maqsad bilan maydonga chiqdi va bor ko'nikmalarini yoshlar bilan baham ko'rmoqda. Har bitta tadbirkor agar 50, 100 insonni bir boshini birlashtirib ishga qo'shtiradigan bo'lsa va oila tebratchiga yordam beradigan bo'lsa, bu degani O'zbekistonga hali 100 minglab, 500 minglab tadbirkorlar kerak degan. Maqsadimiz shu yoshlar ichidan o'sha tadbirkorlarni o'stirib chiqish. Keyingi safar marafonlarga kelgan paytimizda shu yoshlar men tadbirkor bo'ldim, men ishchi o'rni yaratdim, qo'limda 10 ta odam ishlayapti yoki 20 ta odam ishlayapti deb o'zligini ko'rsatishligi. Buning uchun biz spiker sifatida shu ustoz spikerlar bilan birgalikda ularni qiynayotgan, yo'lida to'siq bo'layotgan nima ikki savollari bo'lsa, hammasiga javob berishga tayyormiz. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi bugungi kunda yoshlarning biznes tashabbuslari, startaplari, g'oyalari va loyihalarini ro'yobga chiqarishga ko'maklashish va qo'llab-quvvatlash, band bo'lmagan yoshlarni mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan mutaxassisliklar va biznes yuritish ko'nikmalariga o'qitishda yaqindan ko'mak berib kelmoqda. Bu orqali o'g'il-qizlarning ijtimoiy iqtisodiy faolligini oshirish, ularning bandligini ta'minlashga erishish maqsad qilingan.